Nasr Ana tilim İbrahim Aliptekin. Meyli qaysı tilda zoq alsa her kim, mening öz tilimga jenim ming pida. Agar ana tilim yo'qolsa ata, men bo'lay bugunla jinimdin juda. Rasul Hamzatov. Men tug'ildim. Dadam meni Uyg'ur deb atadı. Men tug'ildim. Dadam meni O'ng'uz deb atadı. Men dadamning muqaddas yerida, anamning mehribon quchqida bu hayotlikning qaynam tashqinliq bozoriga apridi bo'ldim. Men bu bozorda milyon xalqning muhabbatlik qalbiga singib ketdim. Ular meni qaynoq, güzel söygüsü bilan pepilab, büyük g'ururi bilan qatarga qo'shdi. Men cho'ng bo'lyapman. Shundaq, hayot va mamatlik ichida o'syapman. Ular menga, "O'g'lim, oldinga qara, ko'zingni och" deb gap qilganda, men ügidek basqan ruhimga soğuq suv chachiman. Ruhim meni mangu erkinlikning yeşil baxtisiga boshlab boradi. Ketyapman. Yo'lda uchragan bu kishilar meni tushunadi. Biz o'zaro so'zlashalaymiz. Men ularni tushunaman. Gerçi uyimiz başqa bo'lsa-mu, biz ko'rishalaymiz. Bizni so'zlashtirgan, bizni ko'rishtirgan faqat bizning ana tilimiz. Men qumsang'u tuproqning chimliq sahilida chimchim o'ynayotgan sabiy bolalarni har qitim uchratganimda cheksiz so'yinib ketaman. Men ular bilan uzoqdan uzoq so'zlashaman. Ular boğulardan anglagan efsanevi hikoyatlarni so'zlab beradi. Ularni aşındaq güzel tilda so'zlatgan mening ana tilim. Janggohda yüz ko'zi qonga milangan sarkarda quchqimda jon uzdi. Uning tiniqining eng oxirgi yipi uzilgicha so'zlagan so'zi faqat mening tilim. U mening tilimda men bilan yo'ruq kunduzdimu o'tliq so'zlashalaydi. Zulmet keçidimu so'zlashalaydi. Ana tilim anamning tili, atamning tili. Ana tilim vatanning, tuproqning tili. Ana tilim daryo, dengiz okeanlarimning tili. Ana tilim gul-giya, dal daraxtlarimning tili. Ana tilim ko'k osmonimning tili. Hammaning tili. Men söygen vatan, men söygen qiz, men söygen hamma bir-birimizga o'z tilimizda muhabbat berimiz. Bir-birimizni o'z tilimiz bilan so'yimiz. Bizning armonlarimiz ana tilimizda bayroq chiqaradi. Ana tilimiz bizni yuksaklikka, ulug'likka elib chiqadi. Ketyapman. Put qo'limning madari ana tilimdan kelgan. Tar, egri to'qay yo'llar men uchun hech gap emas. Mening basqan har bir qadamimda ana tilim bor. U men uchun iroda. U menga qanot. Men nadi yashay, u mening yuragimda. Bovoqliqim, yumran balaliq chaqlarim. Coşkun yaşlıqım, batur qiranliqim, sağlam qeyriliqim. Bu zincirsiman hayat yollarida u manga hemrah, u manga başpana. Men ana tilimning karametiga aprin aytmay turolmayman. Men faqat balaliq chaqlarimdan boshlab egilgan ana til bilanla odam qalbining eng cho'nqur yerlaridagi milliy g'urur buluqini acha olayman. Esil fazilatlarga madhiya o'qiya olayman.
ana tilim arqılıq bovam Abrasiyabdin tartib Navoiygacha, shundaqla bugunning mashilini ko'targuchi mardona azimatlarning jangovar naqshlarini davom etaman. Ey, jahon sahnalarida quyoshdek nur andah tarqatayotgan ana tilim, sening umring uzoq bo'lsin. Sen bizning abadiy qurmas yeşil darximiz.